Xabaringiz bor, ayni kunlarda barcha hududlarda qoradori 2024 tezkor profilaktik tadbirlari o'tkazilmoqda. Buxoro tumani ichki ishlar bo'limi jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan tumanning Xonobod mahallasida yashovchi 1959-yilda tug'ilgan fuqaroning yashash xonadoni ko'zdan kechirilganda tomorqasida 7 tup kanabis o'simliklarini ekib parvarishlab kelayotganligi aniqlandi. Yana bir holat. G'ijduvon tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan tumanning Fayzilla Xo'jayev mahallasida yashovchi fuqaroning yashash uyi tekshirildi. Tomorqasida 2 tup kanabis o'simligini ekib yetishtirib kelayotganligi fosh etildi. Shofirkon tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan navbatdagi tezkor tadbir davomida 1960-yilda tug'ilgan fuqaro o'z xonadoni tomorqasida 75 tup ko'knor o'simliklarini ekib parvarishlab kelayotganligi ma'lum bo'ldi. Ichki ishlar vazirligi hamda Buxoro viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan Jondor tumanida tashkil etilgan tezkor tadbirda Poloti mahallasida yashovchi fuqaroning yashash xonadoni belgilangan tartibda ko'zdan kechiriladi. Tomorqa yer maydonida 74 tup kanabis va 1 tup ko'knor giyohvandlik o'simliklarini yetishtirganligi hamda 300 gram marixona giyohvandlik moddasini saqlab kelayotganligi aniqlandi. Mazkur holatlarning barchasiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirgi kunda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Qoradori 2024 tezkor profilaktik tadbirlari davom etayapti.